Dada, кубик oldim. Ye, молодец, O'ltay. Nimadan yetdingiz buni? Просто sotib oldim. E, bo'pti, uyga kir, jim o'tirgin, homma, men ishga ketyapman. Dada, siz bilan ishga boray, mashina minishni o'rgatib ketasiz. Yo, mumkin, sen uyda o'tir, homma. Boray. Yo'q, ha. Boray. Xudo, ye. Sekin, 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 ey. Sekin, O'g'iltoy, sekin, sekin. Ye, dada, to'g'rimizdan mashina kelyaptimi? Voy, встречка o'tkazib ketyapti. To'xta, to'xta, to'xta. Dada, shuning uchun yosh bolaga mashina berib bo'lmaydi-da. E, boqimga o'tirib olding, bo'lmasa aql ishini qilib. E, bash. Salası onana salası Dada, emas, somsalar uchburchak emas. Bunday, bunday dumaloq. Sen kuymading. Somsada berishgar nima qilyapti? Dada, mashinangiz qizib tursin dedim-da. Assalomu alaykum. Kim somsani yarimta yarimta qilib tishlab ketdi? Ha, o'g'lingizda? Aka, men dadam Jizzaxdagi tandirchada ishlaydi. Somsalari shirin, 3 xil somsa yopadi. Ha, Jizzax shahariga доставка tekin. To'y va marosimlarga ham somsalar yetkazib berishadi. Siz dadangiz unaqa emas. I, Voy, bolam, tirikmisan? Dada, bitta somsa qolib ketibdi.